Assalomu alaykum. Xo'sh, keyingi videomizga xush kelibsiz. Bu videoda biz dynamic programming davomi, ya'ni bu safar summa, target summa, ya'ni bitta listdagi yoki arraydagi sonlardan ma'lum bir sonni tashkil qilish mumkinmi? Faqat qo'shish orqali. Xo'sh, shuni ko'rib chiqamiz. Biz bugun birinchi oddiy aytganimdek, o'tgan safargidek, ya'ni birinchi oddiy usulni ko'rib chiqamiz, keyin memorization orqali tezroq ishlaydigan usulni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, birinchi algoritmni ko'rib olamiz doimgidek. Biz bu safar men sal boshqacharoq yo'ldan foydalandim, ya'ni slide o'rniga shunda jonli qilib ko'rsatmoqchiman. Men foydalanayotgan application hozir XMind dasturi deb ataladi va bu juda qulay ishlatish uchun. Xo'p, bunda nima qilamiz? Ya'ni kombinatsiyasini funksiyasini olish kerak. Birinchi holda, hop, yana bir algoritmning asosini aytib ketsam, hop, bizga 7 target kerak. Demak, bu sonlarni hammasini ayirib borsak, oxirida bizga 0 qolsa, o'shanda true qaytarish kerak. Ya'ni iloji bor bu arraydagi sonlardan quyidagi sonni tashkil qilishning iloji bor degan ma'noda true qaytarish kerak va agar iloji yo'q bo'lsa false qaytarish kerak. Agar bitta true bo'lsa ham, qolganlari hammasi false bo'lsa ham true hisobga olinishi kerak. Xo'sh, demak, bunda birinchi 7 target minus, ya'ni 5. 7 minus 5 teng hop 2. Demak, hop, ikkinchisi hop 7 minus 3 teng 4. Xo'sh, keyingisi 4, 7 minus 4, 7 minus 4 teng 3. Xo'sh, keyingisi 7 minus 6 teng 1. Xo'sh, biz bu yerda ko'rdik 2. Demak, bu yerda 2 dan kichkina son yo'q, demak arrayimizda. Bu nimani bildiradi? Bu bildiradiki, bu aniq false qaytaradi. Ya'ni bunga qaytib kirib o'tirishimiz shart emas. Xo'p, bu yerda ko'ryapmiz. Demak, imkoni bor bu yerda. Shuning uchun bu yerda yana davom ettiramiz. Demak, bizda targetimiz 4 bo'lib qolgan edi. Xo'p, 4 dan 5 tayyoramiz. Bu minus 1 bo'lib ketganligi uchun, demak, bu efficient emas. Ya'ni efficient to'g'ri emas. Bunga, demak, false qaytaradi bu yerdan. Xo'sh, keyingisi 4 dan 3 ni ayiramiz. Chunki hop, bunda 1 va bizda 1 soni yo'qligi tufayli, ya'ni hamma sonlarimiz arrayimizdagi hamma sonlar birdan kattaligi tufayli bundan ham false qaytish kerak. Xo'sh, keyingisi 4 dan 4 ni ayiramiz va bu 0. Demak, bu yerda agar ayirma 0 ga teng bo'lsa, demak bu sonlardan 7 ni hosil qilish imkoni bor. Demak, shu yerda biz true qaytaramiz. Xo'sh, keyingisi 4 dan 6 ni ayirsak minus bo'lib ketganligi sababli biz albatta bundan false qaytaramiz. Xo'sh, keyingi holimizda bu yerda ham 3 dan 5 ni ayirsak minus bo'lib ketadi. Bunga ham, demak, false va 3 dan 3 ni ayirsak 0. Demak, 3 dan 3 ni ayirsak teng 0 va bu true qaytadi, chunki 0 bo'lsa true qaytadi dedik. Xo'sh, keyingisi 3 dan 4 ni ayirsak false, keyingisi ham albatta false bo'ladi, chunki uning soni o'zi ham 3 dan katta. Xo'sh, keyingisi, hop, 1 bu yerda 1 dan katta, birdan kichkina yoki birga teng son bo'lmaganligi uchun arrayimizda bu yerdan ham false qaytadi. Demak, bizda natija true. Demak, bitta bo'lsa ham true bor, ikkita true bor, ya'ni 3 ga 4 qo'shsak yoki 4 ga 3 ni qo'shsak 7 target sum olishimiz mumkin. Keling, endi buni kodda ko'rib chiqamiz. Xo'sh, mana editorimizga
1 2 3. Xo'sh, mana editorimizni ham qaytib oldik. Endi davom ettiramiz. Xo'sh, bu yerda can sum degan funksiya yaratdim. Bu target nomerda va nomer bir nechta nomerlar tashkil topgan arrayni qabul qiladi argument sifatida va return qaytaruvchi ma'lumot sifatida boolean qaytaradi, ya'ni true false. Biz aytdik, if agar target teng bo'lsa 0 ga return true dedik. Else if target kichkina bo'lib qolsa 0 dan, ya'ni minusga kirib ketsa return false. Xo'sh. Keyin endi numsni aylanib chiqamiz, ya'ni for orqali for i equals 0 and i less than len nums a++. Xo'sh. Remainder degan o'zgaruvchi aytamiz shu yerda biz. O'zgaruvchi nima qiladi? Target ayar minus hop namusning ayinchisini o'ziga oladi va biz shu yerda tekshiramiz. Agar if can sum targetni o'rniga remainder beramiz, chunki har safar sikl aylanganda demak target kamayib borishi kerak. Hop, namusni shunday berib boramiz. Agar shu teng bo'lsa true ga return true. Chunki nimaga bu yerda return qilayotgan sababi bitta true ni ko'rsa bo'ldi, true qaytaraversin degan ma'noda. Chunki boya grafda ko'rganimizdek, ham false bo'lishi mumkin, ham true bo'lishi mumkin, shular orasidan bitta true bo'lsa ham faqat true ni qaytaradigan darajaga keltirishimiz kerak. Xo'sh, endi aks holda true hech qanday true bo'lmasa false qaytaradi deymiz. Demak, bu case-larni sanab ko'ramiz. Demak, hop true false chiqishi kerak. Natijalarimiz xo'sh. True false true chiqdi, lekin 3-chisiga, 4-chisiga qiynalyapti. Mana endi chiqdi va juda sekin. Biz buni nima qilamiz? Memoizationdan foydalanamiz. Hozir bunda grafga qaytib ko'rib chiqsak, xo'sh, ko'rdik bu yerda masalan 7-3 2 false ekan bildik. Bu yerda 7-3 4 bo'ldi. Hop, 4 dan bitta true qaytdi shu yerda. True qaytdimi? Xo'sh, bu yerda bu 4 ni ham trueligini bilishimiz kerak. Yana qaytib hisoblashimiz kerak emas buni. Va shu orqali bitta qilgan hisob kitobimizni qayta hisob kitob qilmaslik orqali bitta shohni shunday chopishimiz mumkin. Ya'ni shunday graf holiga keladi. Xo'sh, mana editorimizga ham qaytib oldik va biz can sum funksiyamizning nomini o'zgartirib can sum 1 qildik. Xo'sh, endi bizga boshqa bitta funksiya kerak. Bu bizga yordamlashishi uchun hozir nimagaligini tushunaman. Buni can sum deb e'lon qilamiz va unga xuddi can sum 1 dagidek argumentlar keladi va bu yerda biz nima qilamiz? DP dynamic programming degan map yaratamiz. Map bo'lsin va keysi integer, value esa boolean bo'lsin. Xo'sh, buni kommentariyaga olib, birinchi qanday ishlatganimizni ko'rib chiqamiz. Can sum 1 ni return qilib chaqirsak bo'ladi. Return can sum 1. Demak, target va nomsini berib yuboramiz. Va bu yerga qaytuvchi ma'lumot sifatida boolean bo'lishi kerak edi. Xo'sh, buni bir sanab ko'ramiz, ya'ni ish to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi. Demak, true chiqarish kerak edi, true. Va bu yerda false chiqarish kerak. True false. To'g'ri. Xo'sh, nega bunday boshqa funksiyadan foydalanyapman? Men DP ni bitta memoizationdan foydalanganim uchun, ya'ni bu har safar kelganda bo'sh bo'lishi kerak. Agar bu yerda shunday ochganimda, har safar kelganda bu oldingi funksiyaning qiymatini o'zida saqlab qoladi va keyingi funksiyaga bu ta'sir qiladi. Shuning uchun ta'sir qilmaslik uchun bitta yangi funksiyadan foydalandim. Xo'p, bu yerda endi namusning yoniga dp ni ham berib yuboradigan qilamiz va bu yerda biz namus can sum 1 funksiyamizda
DP'ni memo sifatida qabul qilib olib va uning type map bo'lsin, keys integer va valuesi boolean. Xo'sh, value dedik. Value va OK teng teng memoning targetiga. Xo'sh, bu yerda agar target memoda bo'lsa, OK ga true qaytaradi. Ya'ni bo'lsa dedik. If OK, OK true bo'lsa return value. Ya'ni va value-ga o'shaning value'sini qaytaradi. Demak, biz ham value'ni qaytarib yuborishimiz kerak shu yerda. Xo'sh, bu yerda ham memo'ni berib yuboramiz. Xo'sh, memo. Va bu yerda yangi o'lchangan qiymatni memo'ga saqlab qo'yishimiz kerak. Demak, memo'ning targeti teng true'ga va bu yerda ham saqlab qo'yishimiz kerak memo'ni targeti teng false deb. Va ko'rib turganingizdek, ancha yengil va tez ishlashi kerak endi. Xo'sh, ishlatib ko'ramiz va go run dynamic.go tezlikni qarang. True true false true false. Demak, juda tez ishladi va ancha efficient. Xo'sh, bugun sizdan ko'rmoqchi bo'lganlarimiz shular edi. Agar mana ko'chirmoqchi bo'lsangiz, bemalol shu yerda ko'rib olishingiz mumkin. Mana, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.